assalomu alaykum hurmatli mahalladoshlar mahallaning piru davlati loyihasi bugun sergeli tumaniga yetib keldi sergegli tumani xonobod mahallasi yer usti metrosi qurilgan joy bilishingiz mumkin sergeli tumanida juda markaz bo'lib ketdi va bu yerda sarimsoqovlarning fayzli xonadonida mehmon bo'lamiz abduvahid ota hamda habiba ona bizni poylab turishibdi agar ahamiyat bersangiz, shuni ko'rsataylik eshiklar eshiklar haliyam baqvaqt turibdi ko'z tegmasin bu yerda esa moskvich rangiga qaraganda i ekan bu demak bir saksoninchi yillarni avtomobili bo'lsa kerak doda ko'p yillar mehnat qilganlar mehnatni evaziga olgan avtomobil assalomu alaykum hormanglar yaxshimisizlar charchamadinglarmi assalomu alaykum yaxshimisizlar salomatmisizlar charchamasizlar rahmat ruxsat bersanglar sizlar ham shu yerdasizlar gaplashamizp rahmat uy xonadon egalarini farzandlari farzandlari bilan albatta hali suhbatlashamiz lekin eng asosiy qahramonlarimiz u erd assalomu alaykum vaum doda yaxshimisizlar charchamay yaxshi o'tiribsizlarmi yaxshi xudoga shukur omat bo'li olloh ku ko'rib qo'ymadikmi yo'q borigizga shukur or charchamasdan yuribmiz xudoga shukur dam olib hozir kelayotganimda moskvich avtomobilni ko'rdim Ijraken, bu mana shu saksoninchi yillada chiqqan bo'lsa kerak a sakson ikkinchi yilda yigirma sakkizinchi aprelda magazindan olganman o'qituvchilarni puliga qarang qaran man hozir aydi dada mehnatlarini o'shandan beri o'zim minaman o'ziz minasan hozir ham shunda biradi qoyil halol peshonateaga kelganda to'g'ri to'g'ri juda to'g'ri gapiradi gapiri shuni ham olib qo'ysalar eksponatga berib yuboriladi bu menimcha hali bir yana kamida o'ttiz yil yursa kerak mehr bilan yurar ekansizda ha yaxshi ko'rib turiban yeppangida turibdi ko'z tegmasin ko'z tegmasin maktabga mindik maylilislarga borganda mindik uydagi o'zimizga foydalanamiz unaqa boshqa ko'p yurmaymiz rahmat hozir maktab to'g'risida gapirdingiz ruxsat bersangiz ko'rsatuvni boshlasak siz ko'rsatuvimiz an'anasiga asosan o'i to'g'risida gapirib bergan gapirib bersngiz tug'ilgan joylaringizdan boshlab bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yil yettinchi dekabrda shu xonovod qishlog'ida tug'ildim sakkiz yoshimgacha bo'lgan davrda ota onamning tarbiyasida bo'ldim bir ming to'qqiz yuz elliginchi yilda shu qishloqdagi maksim гorkiy nomli yigirma sonli maktabda o'qidim bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda o'n oltinchi iyulda shu maktabni o'ninchi sinfini bitirdim va undan so'ng orjonikiz rayonida boshlang'ich sinflar o'qituvchilar tayyorlash kursini ochilganda maktabimiz rahbarlari g'ulom aka imom nazarov rahimjon aka yoqubjonovlar qo'limga yo'llanma berib shu kursga jo'natishdi u yerda bir yil o'qib kelganimdan so'ng shu maktabda bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil yigirma sakkizinchi avgustdan boshlang'ich sinflar o'qituvchisi bo'lib ishladim undan so'ng sakkizinchi noyabr 62 yilda armiya safiga borib 3 yil armiya safida xizmat qilib qaytib 65 yilda armiyadan to'g'ri shu institutga topshirdim toshkent davlat lenin nomli toshkent davlat universitetining geografiya 70 yetmishinchi yil bitirganman shu davrni ichida to 92 ikkinchi yilgacha maktabda o'qituvchilik bo'lib ishladim buni orasida o' n yil tarbiyaviy ishlar bo'yicha maktab direktorini yordamchisi bo'lib ishladim to'qson ikkinchi yildan so'ng biz o'sha davrda ellik besh yoshda nafaqaga chiqardik o'qituvchilar qishloq o'qituvchilari nafaqaga chiqdim va nafaqaga chiqqanida men bilan birga ishlagan muhiddin fazliddin aka tarixdan dars bergan edilar mahallamizdagi oqsoqollar oqsoqol edi men o'n oltinchi iyulda pensiyaga chiqqan bo'lsam yigirma birinchi yilda kelib hamma mahallani yozuv chizuvlarini manga yukladilar xalq orasida mana shu yigit qo'li toza o'zi toza yigit ongli mahallamizda kotiblik qiladi deb ko'pchilik ichida shu vazifani manga yuklashdi mahalla o'n besh yil ishladim besh yil dadalari bilan ishladim o'n yil o'g'illari salohiddin aka muhiddinov bilan birgalikda ishladim hozir shu keyinchalik ancha muncha sog'liqimiz to'g'ri anaqaga olganimiz uchun hozirgi kunda dam olyapman lekin shu shunga qaramasdan mahallamizda mana hozir yoshdam oqsoqolli mana damkoimiz yosh shunga yaqindan yordam berib kelyapman xonavodni yetmish sakson foiz aholisini yaxshi bilaman va xonavodni tarixini ham yaxshi bilaman xonavod xonobod so'zining ma'nolarini nima ekanligini ham yaxshi bilaman xonobod xonligi o'tgan doy bu yer xonobod xonligini beshinchi oltinchi asrlarda bo'lganligi va o'sha joyda xonobod xonligi yashaganliklari va bu xonobodda ikkita zindonni o'z ko'zim bilan ko'rganman yettita suv suv havzlari quduqlarini ko'rganman uchta suv yig'uvchi katta suv bazasini ham o'z ko'zim bilan ko'rganman keyinchalik bu xonovot xonligi bu xonovat tepa deyishadi xonovot xonligi arxeologik nomdan nimagadir chiqdida hozirgi paytda ancha kichayib ketgan ammo hozir shu yerda qabriston mavjud juda yani, ko'p xonavodlilar o'sha yerda qabristonda hozir yotishibdi men o'zim shu shuncha yil mana o'ttiz besh yil maktabda ishlab o'n o'n besh yil mahallani ishini qilib juda ko'p oilalarni ajralib ketayoganlarni yarashtirib hozirgi kunda ham xuddi shunaqa ishlarni mahallamiz damkomiga yordam qilib turaman va hozir nuroylar jamiyatini raisi sifatida mani xalqimiz e, tan oladi aytgan gaplarimni barchasini bajarishadi negaki ko'plari qizlarimiz o'g'illarimiz hammasi mani qo'limda tarbiya olgan shuning <laughs> uchun ustoz ustoz deb juda ko'p narsalarni oqlona yechamiz mahallamizdagi ayrim narsalarni tashqariga chiqazmasdan shu o'z joyida yechamiz mana man shu ishlarimdan o'zim behad xursandman qo'limdan kelgancha shu mahallamizni mana shunaqangi ishlariga yordam qilishga xalqimiz oldida va'da berganman rahmat to'qson ikkinchi yil maktabdan nafaqaga chiqqan bo'lsangiz o'ttiz yildan oshibdi ha ha keyin o'n besh yil mahallada ishlagansiz o'n besh yildan demak ikki marta ham nafaqaga chiqqan ekansizda endi mahalla qo'ymaganligi uchun mayli endi o'sha yo' ustozimiz fazliddin aka muhiddinov man bilan birga ishlaysan deb ular maktab direktori bo'lib ishlaganlar shuning uchun man yo'q deyolmadim lekin ishladik haqiqatdan oqilona hech qanaqangi anaqa bo'lmagan mana juda ko'plab o'n olti yoshga to'lmagan bolalarni nafaqasini olib berishda ikki yoshli bolalarni nafaqalarini olib berishda kam ta'minlanganlana pullarni olib berishda hokimiyatga borib o'sha yerdagi buxgalterlar bilan bemalol gaplashib qonun asosida olib vedomslarni tuzib borib har yili отчетda ham biz birinchi o'rinni olardik bu toshkent viloyatida bo'lgan paytda ha zangiotaga o'tganmiz toshkent viloyatida bo'lganda zangiotada ishlaganmiz zangitadaishaz o'zi maktabni ham zangitada zangitaga qaragan shuning uchun ham ahamiyat berdim mahalla raisini damkom deygiz damkom a ha shu qishloq paytdan qolgan qolgan a damkom shu mana shu mahallalarda damkomlarni saylanishidan boshlab shu muhiddinov fazliddidin aka ishlaganlarda o'zlari maktab direktori bizlani ustozimiz bo'lgan maktab direktori bo'lganlar ish chiqqanlaridan keyin mahalla bu odamga yaxshi odam edi xudo rahmat qilsin shu ishni olib borganmiz endi shu man bilan uh, şey. ha birga ishlagani uchun mani pensiyaga chiqaman deb shappa ishlab oldilar birga ishlashga to'g'ri keldi uch yil o'g'illari bilan aytdimu o'g'illari bilan ham salohiddin aka muhdinov bilan ham o'n yil birga ishlagan ota onangiza bular ha bu bu dadam va onam uh, shular to'g'risida gapirib bersangiz uh, dodam sakkizinchi yilda tug'ilganlar oltmish uch yoshda olamdan o'tganlar dodam bir umr mana shu ilgarigi vilyamis kolxozda bo'lgan keyin kalchoz, kolxoz kalenin kolxozi bo'lgan shu kolxozda revizionniy komissiyasi raisi bo'lib ishlaganlar bu joylar kalinin kolxozi bo'lgan ha ilgari bu ilgari shunaqa bo'lgand keyin o'zgarib oxiri uh, manimcha shu oltmishinchi yillarga kelib sovxozga o'tganimizda keyin biza qorasuv bu bu tomon partiya yigirma bir yigirma birinchi syezz sovxozda bo'lib qolgan shunda ham dadam o'sha bu sovxozda qorasu sovxozda ishlaganlar buxgalter bo'lgana revizionniy komissiyasi raisi o'sha paytda bo'lardi bu kolxozni anaqalari raislari butun anaqani topshirib dadam bitta bir narsa olib uyga olib kelmaganlarda biza o'zimiz o'rta anaqa yashaganmiz bo'lmasa hamma narsa qo'lda qo'l qo'yib anaqa qilinadi lekin juda to'g'ri bo'lganliklari uchunmi har yili xalq saylardi bu odam dadamni har yil xalq qo'l ko'tarib saylardi o'sha paytda e, beshinchi dekabrda haligi hosil bayram bo'lardi anaqada shu yerda shu xalq saylagani biz ham yosh bola edi borib ko'rardik xursand bo'lardik xursand bo'lardik oyim endi bir o'g'il bo'ladi bir o'g'il besh qiz bo'lgan bular oyim shu to'rtin uchinchi qiz bo'lganlar qolgan xolalarim hammaligi o'tib ketishgan o'tib uh, ketishgan bu dodamiz besh o'g'il ikki qiz bo'lgan bular bularni ham uch qiz bo'lgan bularni ham hammaligi o'tib ketishgan ularni ham nevara o'g'illari anaqalar evaralari bor hali ayrimlar mana sizni ukalaringiz akalarim bor akalarim bor edi akam olamdan o'tganlar kelinoyim ham olamdan o'tgan ukam ikkalovi shu yerda demak onaxonni sizni avlodlaringizni qo'shadigan bo'lsak bir butun mahallaga to'lib ketar kanda to'g'ri to'ylar bo'lganda bular ham juda ko'pchilik ko'pchilik onaxonni joylari o'sha qo'yli tomondan ekanda ha o'z o'sha mahalla degan joyda endi u paytda kolxoz bo'lganm u yer xoz bo'lgan sovxoz bo'lgan yigirma birinchi svxozbo'lgan bular oltmish uchinchi yildami oltmish to'rtinchi yildami bular ko'chib kelishgan bog' bog'qa ko'chib kelgan va undan keyin bu yerda qaynotam xudorahmonli nihoyatda toza nihoyatda pokiza inson edilar bular mana shu yerda ko'chib kelganda man u paytda armiyada edim armiyadan kelganimdan keyin bu kampirim bilan tanishib olganmizda sekin birga ishlab birga turmush qurganmiz armiyada nechchi yil xizmat qilgansiz uch yil xizmatili u paytda uch uç yil edi uch yil uch yil armiyada bir yil soldat bo'lib xizmat qildim hmm. ikki yil uh, anaqa ana ka, zamkomzvod bo'lib xizmat qildim u uh, yerda qaytib kelganingizdan keyin hozir aytganingizdek geografiya fakultetiga şey. -huh. o'xishaygiz <laughs> ha uh, xuddi shunday siz faqat geografiyadan dars berganisiz man boshlang'ich sinfda o'n yil o'qi oltmish 66. yildan 76. oltinchi yilgacha birinchi sinfdan o'ninchi sinfgacha bolalarni o'qitib o'sha sinf rahbarlik vazifasini bajarib oxirgi hmm. o'ninchi sinfda geografiya fani bo'lmaganligi uchun astronomiyadan dars berganman shu hmm. bolalarni yetmish oltinchi e, yilda qo'liga attestati va sovet u payta sovet pasporti edi pasporti bilan hali mak, maktabda bunaqa bo'lmagan hmm. kuzatganman hali hali ular mani ustoz deydi doda ham deb chaqirishadi ustoz deb ham chaqirishadi mana hali ham shogirdlarim birinchi sinfdan o'ninchi sinfgacha o'ziz olib chiqqansiz o'zim olib chiqqanman bu maktab tarixida hali bo'lmagan hech eshitmaganman birinchi marta mana shu birinchi sinf ega man ham o'qitganman kurator kurator bo'lganmandam oltmish yettinchi yilgi o'quvchilarimni ham man ham ikkinchi sinfdan olganmanda ikkinchi sinfdan sinfdan boshqa o'qituvchi o'qitganda ikkinchi sinfdan to o'n birinchi sinfgacha ham birinchi o'qituvchi ham keyingi su endi sizlar nafaqat ustoz eng qadrdon odamlar ekansizlarda juda ham ha hozir ularni farzandlari navaralari ham bo'lib ketishgank ha ular hammas ayrimlar же pensiyaga ham hammasi pensiya hamtoirlar mana ha hurmat qilishadi xonoat ko'chasida yursak yayov yurmaymiz to'xtab qayterga desak bolalar o'zini moshinasiga olib borib ham qo'yadi shunchalik hurmatga sazovor bo'lganligimdan va shu qilgan mehnatimdan mingdan ming rozimiz hozir nuroniylarni rahbarisiz mahallada mahallaga ha bu hozir sanjar jalolov qo'ymadi bu jalilov manga yordam berasiz dedi mana shu yordam berib yuribmiz eng katta ish lekin uncha muncha janjalli ishlar bo'lsa ham hammasini joy joyiga qo'yib janjalli ish bo'lsa sizni ko'rish bilan jim bo'lib qolishadimi ha jim bo'ladi to'g'ri shunaqa odamlar kerakda bizga kelishadi bayramlarda o'quvchilarimiz mana yaqinda ham birinchi oktyabrda o'quvchilarimiz işte. e, kelishdi zi sizni o'quvchilaringizga kelaeam o'quvchilaringizga murojaat qilyapman hammanglarga salom yana bir martalab kelib e, bu ko'rsatuvdan keyin ham yana bir ko'rib ketinglar keyin buni ele, e, varianti elektron variantini beramiz bu endi tarixda qoladida mana mana shu suratlari qanaqa tarixda qolgan bo'lsa bu ham qoladi yigirma yil o'ttiz yildan keyin ko'rsatadi mani ustozlarim mana deb o'shanda ham kelish nasib qilsin sizlarni ko'rib ketish nasib qilsin ko'p joyda ishlayigan shogirdlarimiz ko'p shogirdlar juda ko'p nevaralarni tanimay qolsangiz ham kerak bitta mana sizga o'ziz aytdingiz hamma biladi o'zbekiston xalqi biladi ahmedov jahongir degan kino rejissyor qo'limizda tarbiya olgan mana dunyo <laughs> miqyosida <laughs> belarusiyada ing haq kinosidan birinchi o'rinni olib keldi kelib o'zi yana bitta kinosida mana shu idoramizda mani o'z rasm uni aytmagandim kamtarlik qilib endi siz aytib qo'ydingiz aytishga to'g'ri keldi u kinoga olganman o'zimni ha kinoga rol o'ynab bir pas ikkalav ham keyin mana bu asqari degan yana bir kino artisti bor u ham qo'limizda o'qigan tarbiya olgan ko'p mana institutlarda dars beradi oliy o'quv yurlarida dars beradigan ichki ishlarda ishlaydigan juda shogirdlarimiz ko'p ayrimlari уже hozir pensiyaga chiqib pensiyaga shini surishyapti sizni duongizni olishgan ekan hammasi har bitta dars bu duoda ustoz tomon shunday shunday rahmat agar ruxsat bersangiz hali yana qaytamiz juda ko'p qiziq voqealarni aytib berasiz hozir onaxonga so'z bersak onaxon ham gapirib bersalar marhamat man bir ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yilda yangi yo'lda tug'ilganman qayerda yangi yo'lda yangi yo'lda mana man hozir sergelidanaryog'i yangi yo'lda ha o'sha sergeli bilan chegaradosh o'sha yerda tug'ilganman qishloq maktabda yetti yil o'qidim u payt yettinchi <imitation> sinfni bitirgandan keyin <imitation> haligi nima qilsa bo'lar ekan o'qishga kirish mumkin bo'lganda shunda toshkentda o'qichi nimasi bo'lllas o'qichi ko'chasi u mashhur bo'lgan o'sha paytda endi lenin nomida bo'lganda o'sha paytda xotin qizlar bilim yurti o'qituvchi qilib tayyorlaydigan texnikumga o'qishga kirganmanda oltmishinchi yilda pedtexnikumni oltmish to'rtinchi yilda bitirib keyin man shu yigirma beshinchi maktabga ishga kelganman u qayerda yigirma beshinchi maktab mana bular shu qishloqda yigirma beshinchi unda bular armiyada ekanlar man ishga kelganman oltmish to'rtinchi yilda manga ham shu boshlang'ich sinfdan dars berishgan dars o'qitib yurganman keyin bir yildan keyin diplom olasizlar deganda texnikumda bir yildan keyin oltmish beshinchi yilda diplomni olib nizomiy nomidagi ped <if> universitetga uh, hujjat topshirib o'sha yili o'qishga kirdim oltmish beshinchi yilda kirgan bo'lsam yetmishinchi yilda bitirdim o'shangacha endi gruppada boshlang'ich sinfda ishlab yurdim keyin yuqoridan dars berishdi işte. o'sha boyagi aytganimdek oltmish yettinchi yilgi o'quvchilarim birinchi yil uh, ularni ikkinchi sinfdan boshlab o'qitib to o'n birinchi sinfgacha ularni o'qitganman mana hozir mani opa opa paytda opa deb chaqirardi o'qituvchini ustoz demas edi hozir opa, de de de. mm -hmm. opa deyishmaydi onajonim deyishadi to'g'ridi endi qo'llaridan ushlab ularni yetaklab ish uh, ishqilib o'qitganmiz u paytda dalaga ko'p chiqilar edi dalaga borardik bolalar bilan karom uzilaredi ish qilib dalada nima ish bo'lsa hammasini qilishardi shunaqa aqlli yaxshi bolalar edida shu onajonim deyishadi haligacha yo'qlashadi kelib turishadi rahmat ularni ko'rib man juda ham xursand bo'lib ketaman yig'i kelib ketadi ko'zimga maen aytaman xuddi o'zimni bolamdek bo'lib qolishganda ular ular ketgandan keyin yetmish to'rtinchi yilgi o'quvchilarni oldim ularni ham to o'n birinchi sinfgacha man o'zim sinf rahbarlik qildimda ularni ham bitirtirdim ular <laughs> birinchi yil bitirgan birinchi marta bitirgan bular <laughs> ikkinchi marta o'ninchi sinfni bitirib ularni ham o'zim hammasiga nimaiki nima bo'lsa hammasini man o'zim yozganman <laughs> guvohnomalarnia man o'zim yozib o'zim topshirganman ular to'qson birda bitirishdi to'qson birda bitirgan bo'lsa keyin yetmish to'qqizinchi yilgi o'quvchilarni oldim ularni ularniham o'n birinchi sinfgacha o'qitdim uch mar uch martalab ekanda haligi трежды герой dedik трижды герой ular endi manga shunaqa qadrdon bo'lib qolishganda mani xuddi o'zimni bolamdek mana bittasi shu mahallamizda turishadi mana yon qo'shnim chiqib turishadi ko'rishshadi mana kechagida ham kelishdi voy onajonim opajonim yuribsizmi sog'misi ko'cha ko'ylakda ham ko'rib qolsa quchoqlab ko' ularni ko'rganda man shunaqa xursand bo'lib ketaman m aytaman bular bizani boyligimiz bizani qanaqadir davlatimizda endi man o'sha bolalarni ko'rganda man juda ham xursand bo'lib ketamanda mayli bizani eng eng baxtli kunlarimiz baxtli oylarimiz mana shular deb bilaman bilamanda mana maktabdagi ustozlarga men rahmat o'sha institutni yetmishinchi yilda bitirgan bo'lsam bizani o'sha paytda ikkita farzandimiz bo'lgan o'g'lim bitta qizim bo'lgan mana shu hozirgi mana rasmda ko'rsatdingiz qaynona oyimlarga man haligacha o'la o'lguncha man ta'zim qilamande negaki mani ishlashimga ham o'qishim chunki man ikkinchi kursni bitirib uchinchi kursda bu yerga turmushga chiqib kelganman mana xo'jayinim ham qaynona qaynotam ham manga imkoniyat yaratib berishgan bemalol ishga borganman farzandli bo'lganman ellik olti kunda biza ishga tushib ketardik o'sha paytdada nimagadir shunaqa oyim rahmatli shu bolalarimga qarab o'tirardilar ham o'qirdim ham ishlar edim mana oyimlar qayno oyimlar manga o'zimni onamdan ham avliyo azizlardek o'sha bolalarimni boqib katta qilganlar keyingilardaham mana ishladim keyingi farzandlarimni ham man bolalarimni tashlab ketar edim oyim qarab o'tirardilarda o'shang uchun man ularga mingda ming rahmatlar aytaman hozirgacha e, siz isha o'qigansiz ham ham ishlagansiz ham lekin ishdan yugurib kelib barga uy ishlarini bu ham bajariladi bolalarga qarash kir yuvish ovqat tayyorlash barga bu narsa o'zingizni bo'yningizda bo'lganda to'g'ri endi mana qaynishining bor edilar ular ham o'qituvchi bo'lib ishlaydilar pensiyaga chiqdilar. ular ham qarashardilarda meni bolalarimga ular ham qarashardilar oyim qarashardilar o'shan uchun bo'lsa kerak man ham ishlab ham o'qib unaqadir qiynalmaganman keyin bizadan kelinlikni unaqa talab qilishavermagan bu ishni qildingiz buni qilmadingiz deyishmaganda man ularga ta'zim qilaman hamisha rahmat deyman ularga haligacha joylari jannatda bo'lsin qayni singlim ham omon bo'lsinlar bolalarim ular ham birga birga katta qilishgan xo'jayinim ham manga sharoit yaratib berganlarda shuning uchun mana man bemalol shu xonadonga kelin bo'lib kelib uch yil o'qidim ishladim to'qson oltinchi yilda mana pensiyaga chiqdim mana endi ollohga shukur yashab yuribmiz mana cholb bitta maktabda ishlagansiz bitta maktabda ishladik shu yerdan pensiyaga chiqdik bu qanaqa bitta maktabda ishlash bitta oilada chunki bitta mahallada turganmiz man eshonbuloqda yashaganmanda eshonbuloq mahallasida man bu yerga kelin bo'lib kelganman bular armiyada bo'lgan paytlarida man ishga kelganman keyin bular ishga kelganlar armiyani bitirib yana shu maktabga ishga kelganlar shu yerda ish qilib tanishganmiz olloh bizani nima qilgan bo'lsa kerak taqdirimizni birga qilgan bo'lsa kerak mana turmush qildik haligacha yashab yuribmiz hozir turmush to'g'risida o'n to'rt o'n o'n besh nevaramiz bor o'n olti avara bor ular ham hammasi o'zidan tingga ollohga buda shukur qizlarim ham bolalar ham hammasini o'zini ishi kasbi bor mana eng katta nevaram nimada harbiyda uni kichkina nevaramiz ham nimada harbiymi endi uniki ham botir milliy gvardiya milliy gvardiya bitta nevaramiz temir yo'lda ishlaydi bitta qizim buxgalteriyada ishlagan nevara kelinlar hammasi medсeстtrabittasi o'qituvchi hammasi medsestra bittasi endi o'qituvchi salomat bo'lishsin allohga buda shukur ua odamlar bular adamlar bula adamla. endi agar adamlar haqida gapirib beraman desamchi juda ham gap ko'pda arib bering gapirib bering Men odamlar urush yillarida mirzacho'lni o'zlashtirish bo'lgan ekan de. Mm -hmm. shunda bizani oilamizni o'sha mirzacho'lga ge jo'natgan mm -hmm. ekan mirzacho'lni o'zlar, o'ta yerda to'qayzor bo'lgan ekan shu o'sha borib qamichilardan o'rib qamichi o'rib mana bunaqa chaylalar yasashgan chayla yasab o'sha yerda yashashgan traktor haydagan ekanlar <laughs> ko'pchilik nimaga ketgan urushga ketgan odamlarni olib qolishgan ekanda traktorchi bo'lgan ekanlar o'sha mirzacho'lda traktor haydab o'sha mirzacho'lni o'zlashtirishda ishtirok etganlar keyin u yerdan qaytib kelganimizdan keyin bu oldimizda olmazor bor edi o'sha olmazorda bog'bon sadonik deyiladi endi u yerda ko'proq ruscha so'zlar ishlatiladi bog'bon bo'lib ishlaganlar to'qson to'rt yoshda o'tganlar oyimlar yetmish yetti yoshda o'tganlar okam borlar hozir ular ham mana sakson birga chiqdilar salomat bo'lsinlar salomat bo'lsinlar allohga bada shukur shunaqa nimaga o'qituvchi kasbini tanlagansiz yaxshi endi bundan ortiq kasb bo'lishi mumkin emas deydi tortgan manga o'zimga kichkinaligimdan yoqardi da shu o'qituvchi bo'lib ishlash hovlimizda mana shunaqa darvozaxona bo'lardi. uega adam mundoq doska qilib bergandilar Men mahalladagi o'zim bilan teng qizaloqlarni bolalarni yig'ib men ularga nima qilar ekanan dars berardingiz dars berar ekanman keyin shaharni bilmaganman katta akam endi o'tib ketdilar ular meni o'sha pedtexnikumga o'qishga olib borganlarda mehri sharipovna degan direktorimiz bo'lardilar rosa yaxshi ayol edilar men uchta fandan yaxshi baho olgan ekanmanda lekin rus tilidan yomon baho olib qolgan ekanmanda keyin akam meni yetaklab direktor xonasiga olib kirganlarda en di nima bo'ladi bu hamma fandan yaxshi o'lgan lekin bizani maktabda rus tili yaxshi o'qitilmaganku o'shaning uchun yaxshi baho olmababdi desa bo'ldi nima hech tashvish qilmang uka kirib o'qinglar singliz deganlarh oh, oh, yeah, de, okay. shunaqa qilib man ularga ham nima qilaman joylari jannatdan bo'lsa hamma o'qituvchilar rosa yaxshi edi pedtexnikumdagi o'qituvchilar hammasi qanaqadir bizni shunaqa ardoqlashardi ehtiyot qilishar edi bizaga ta'lim tarbiyani judayam yaxshi berishgan bilimni ham yaxshi bilimi ham berishgan aytis ediki <laughs> uh, man ikkinchi kursdagi o'quvchi qizlarim man o'sha oliygohdagi to'rtinchi kurs beshinchi kursdagi o'quvchiga almashmaymiz sizlar <laughs> shunaqa bilimlisizlar deyishadi chunki ularni mehnatida ular bizaga judayam yaxshi dars berishgan edi rus tilidan hozir yaxshimi yaxshi hozir bilib oldingiz keyin ham rus tilini bilish dadaga berilgan ekanda armiyada zaмkом взvod endi ko'pchilik bilmaydi zaмkом взвод nima deyi bu vzvod komandirini o'rinbosari juda manga tashlab ketardi tashlab ketadi chunki uyiga ketadi kazarmada bular qolardi juda og'ir mehnat hozir birga ishlaganinglar to'g'risida gapirganmiz birga ishlaganna ham o'ziga yarasha mas'uliyati ham borda chunki bir biringlarni ko'rib turasizlar ham mas'uliyati bilan bir tomonda ham osonroq bir biringlarga yordam ham berasizlar to'g'ri hozir bilmadim lekin oldinlari har bitta darsga alohida konspekt yozib bir soatga alohida vahtda konspek yozilardi to'g'ri hozir bilmadim man ham bir biringlarga yordam berarmidinglar bilamizlarmi ha bir biriga man ko'p narsalarni anaqa qilaim institutda o'qiganmizdham ko'p yozuv chizuvlar bo'lardida chernovoyni yaxshilab yozib berardim belvoy pocherki chiroyli bo'lgani uchun bu ko'chirib berardi shunga olib kelib besh baho olvaeyi universitetda o'qiganlarida bular qoralamani qilib berardilarda m ha chunki biza yozma ishlar topshirardikda sirtdan o'qigan bo'lganim uchun bularni yozuvlarini ham yozib berar edim keyin man bu yerda damkom bilan birga ishlaganlarda ham oqchoqol bilanbollarga nafaqa puli chiqararilada ularni ham qoralamasi ularda bo'lardida oqini man yozib berardim bularni sekretari men bo'lganman sekretaritar sekretari sekretari bo'lgan endi u narsachi doda hammasi qo'lda yozilardida kompyuter yo'q hammasi qo'l bilan yozilar edida qiynalib ketmasmidinglar yo'q hozirgi yoshlarga aytsak bor edi endi kompyuterga yo' yo'q endi biza qanaqa bizani ota onamiz sabr toqatga o'rgatgan bo'lsa kerak ishimiz juda yam ko'p bo'lgan dalamiz bo'larddi mollar bo'lardi maktab ishi bo'lardi man ona tili adabiyot o'qitganim uchun pachka pachka o'ninchi o'n birinchi sinflarda daftar bo'lar bo'lardi ularniedm uy ishini ham qilar edik maktab ishini ham qilardik bolalarni tarbiyasi bilan ham shug'ullanaredik hozir juda oson gapirilyaptida lekin man hozir ko'z oldimga keltira olmayapman maktabga dars berib kelasizlar uyga kelasizlar bolalarga qaraysizlar oziq ovqat mol hol bu yerda bor undan keyin uy ishlari keyin kechasi shu o'tirib konspekt diktantlarni hmm. tekshirsanglar kerakdi <stasyon> nechilaga bo'lardi Bil hmm. bir ikkilarga cho'zilib ketarmidi ha mana buyerda qo'shnim aytari man soat birdami ikkidami chiqsam sizni yo, chirog'ingiz yoniq turadi nega chiroqni yoqib yotasizlarm derdilarde man aytdim yo'q bizar chirog'ini yoqib qo'ymaymiz man daftar tekshiraman dedimda konspekt ham o'shanda yozilardi endi tayyorgarlik kim bilsin biza chidagan ekanmiz hammasiga ko'nikkan ekanmiza buyuk kasb buyuk kasb halol halol kasbda bu halol mehnat qii halol yashadik hozir ruxsat bersanglar sizlarni yaqinlaringizni ham chaqiramiz bir narsani aytsam marhamatmar yana boya mana siz bilan gaplashganda bir narsa xayoldan ko'tarilibdi shu 25. beshinchi maktabda ishlaganimizda ishlab man o'zimni ustozlarim bilan birga ishlaganman mani o'qitgan ok sinf rahbarlarim bilan birga ishlaganman va bir ming to'qqiz yuz yetmish yetmish ikkinchi yilda shu maktabimizga kışlağıda, xonovod qishlog'idan xonovod qishlog'idan urushga ketib qaytib kelmagan to'qson uchta urush oruş qatnashchilarini yodgorlik anaqasini o'rnattirganmiz birgalikda ustozlar bilan o'zim bilan ishlaganlarni olti nafar birga ishlagan ustozlarim hammasi urush qatnashchilari bo'lgan maktabimizni direktori ham zavuchi ham undan uh, keyin fizkultura o'qituvchi polyad aka mo'minov degan noila aka mana ular tilda xizmat qilganlar kim mana shular bilan ishlab shu ustozlarimni hali ham yodimda turadi ular bilan zavqlanaman ularga olloh rahmatga olsin degan so'zni aytib qo'ymoqchiman rahmat rahmat eslaganingizni ustozlarni eslagan juda yaxshida duo Ha, haz endi 9 mayda menimcha hamma ordenlarni taqib kelgan b bu... Borib, borib aylanib ko'rib ularni nevara mana zulfiya zokirovalarni eshgansizlar. ana shu zulfiya zokirovalarni nevara nevaralari zulfiya zokirovani mahmud degan anaqasini o'g'lini ayoli bizni xolamiz bo'lgan ana shulardan turg'un aka muxtabar degan bir o'g'il bir qiz qolgan ular endi o'tib ketishdi ularning nevaralari bor ular bor o'shalar hammasi kelib gullar qo'yib o'sha yodgorlikni atrofda aylanishib qur'on o'qib ketishadi hali ham yodgorlik bor hali ham turibdi hammasini yozdirganmiz endi onshu qatnashchilar bo'lgan uchun rahbarimiz qattiq o'shanga anaqa qilishganda kirishishdida mana hozir ular o'tib ketdilar borganda mana duo qilishadi borib tilovatlar qilinadi kelinglar kelinglar hamma yig'iladigan bo'lsa bir maktabni aktoviy zali ham sig'masa keraka odam ha yangi qurilgan bor qudalar bor navaralarni ham uylantirganmisizlar mana bu kattasi ana anau kichkinasiga qidiryapmiz xudo xohlasa mana bunisini o'ylantirganmiz bir kichkinasini katta kadrda olinglar hozir sizlar kelganinglardan foydalanib yana oila a'zolari orasida savol bo'ladi to'yinglarni endi nechinchi yil bo'lgan oltmish yettinchi yilda o'n sakkizinchi avgustda uylanganman o'n sakkizinchi avgustda oltmish sakkizinchi yil o'n oltinchi moyda mana bu o'g'limiz tug'ilgan eng mana shu eng kattasi tug'ilgan bu hozir o'zi bola chaqali mana bu yonlarda o'tirgan mana bu qizim qator o'tirishdi mana uchtasi ikki qizimizni allohga topshirganmiz sog'ligi anaqasi bo'yicha bular ham hammasi o'zi bilan tengan bola chaqali kir qani kichkinalari ham hozir sekin sekin qolishar ekan a kichkina bolalar nega olib kirmayapsizlar to'polon qilishadimi to'polon qilishsin ha yo' yo yo'q yo'q yo' olib kelaveringlar yigirma o'ttiz yildan ko'rgan o'zini ko'radi man shunaqa kichkina bo'lgan albatta chaqiradi hammasini olib kelaveringlar qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi qancha ko'p keling ular kelguncha o'n sakkizinchi avgustda ha avgustda shu yerda bo'lgani shu hol yo'q bu uyni ishlab boyaaligi moshina olganda uyni o'zim o'zim ustaman uyni betondan tortib hammasini o'zimiz qilganmiz nechinchi yil biza o'zi yani endi bu hozirg yili anaqa esimda yo'q dan chiqdi oldin biz narigi hana, kichik xonadod ha. ko'chasida turganmiz dodamiz bilan oyimizni uyida turib o'sha yerda to'yimiz o'sha yerda bo'lgan to'y shaye bo'lgan o'shaya bo'lgan keyinei bu yerda mana mana bitta akam bor akamga uy qurganmiz undan keyin bu joyni bu joyni maktabda ishlab yurganim uchun erishgan bo'lsangiz kerak rahmatilla aka qambarov degan odam bo'lgan shu savxon direktor shundoq borsam domla mana eb sakkiz sotix joyni o'lchab bergan mana bu buyoqqa kelinglar buyoqe bu yoqqabu voy kelinglar kelinglar dodani oldida o'tiringlar qizlar dodani oldida o'tiringlar kasan'to onaxon endi sizlar o'qituvchisizlar o'yinlar. xotira zo'r hammani ismlari tug'ilgan kunlari ha, xarakterlari hammasini bilib olgan bo'lsanglar kerak ha bilaman hammasini bilaman tug'ilgan kunlarini yo'qlaymiz hammasi yaxshi bolalar o'zi o'zi ham kelib turishadi ha o'zligi kelib turishadi u qanaqa bo'ladi kelishlari bayramlardami yo bayamtuglgann tug'ilgan kunlar bayramlarda o'n besh yigirma kunda kelishadi kelmay qolsa sog'inib qolamiz bularni kelib turishadi tez tez kim bularni hisob kitobni oldi Sen anchadan beri kelmay qolding bir oy bo'lib qoldi deb hisob kitoblar bo'ladimi ha aytaman agar uzoqroq qolib ketsa man aytamam kelmay qoldinglar esam shunaqa biror <laughs> ishlarim chiqib qoldi deb qo'yishadi lekin har <laughs> 15-20 yigirma kunda mani bizani yo'qlashadi endi birdaniga hammasi kelmaydi bittasi bukun kelsa ertasi kuni boshqasi u demak tinchemas ekanda odam bilan bo'lar bo'larekan ha xudoga shukur tug'ilgan kunlari hammalari kelishadi tug'ilgan kunimizda bayramlarda albatta hammalari keladi bir hovli bo'lishadi uyimiz to'y to'yxonaga aylanadida bular kelganda to'y bo'ladi birinchi oktyabr u majburiy ha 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 majburiykelishadi albatta kelishadi endi to'y uyoqda bo'lgan ekan biza endi toshkentni to'yini ko'rganmiz e, bu kolxoz bo'lganda yo savxozga sakhoz aylangan paytimi to'yingizda yo'q savxoz bo'lganma savxoz savxozda qanaqa bo'lardi to'y o'sha paytda qizil to'y bo'lganmi sizda ilgari unaqa hozirgiga o'xshagan qator qator bitta kandak bitta sundak childirma nog'ora bo'lgan gilamlar ilishardi u paytda o'sha gilamda o'tirib endi bizaniki o'qituvchi ok, bo'lganligimiz uchun o'sha yangi qizil to'y deyiladi o'sha yangi boshlangan paytda shunga biz to'g'ri kelganmiz o'sha yerda o'tirib malohat dadavoyeva kelgan to'yimizga e, hasan yo'ldashev degan qiziqchi ergashgani bilan birga o'tdilar o'shalar kelib xizmat qilib berishgan o'sha paytda ham o'zi ancha shu xonavodda o'zimizni qanday fikr doiramiz yaxshi fikr doiramiz bo'lsa amalga oshirganmiz bularni hammasiga dasturxon yozilishidan tortib hammasini o'tishida mana shu kampirim bilan o'zimni halol mehnatim tufayli erishganmiz haligi qo'limiz halol bo'lgan ko'nglimiz to'g'ri bo'lgan yaxshi yashab mana shu bolalarni shu nevara nevaralarni buvalari buvilari bo'lib yuribmiz hozir mana salomat bo'lishsin ular ham faxrlanishadi ha faxrlanishadi halol halol insondan farzandlari biridan biri chiroyli biridan biri shirin bo'ladi bo'lin hammasi aqlli hammasi aqlli beshga o'qiydi mana bu hammasi aqlli umidjonni qizi kры besh plus besh olib keldim buva deb keladi bir kunda darrov she'r yodlab beradi manga man so'rab turaman xotira zo'r ekan ha otirmanular endi bular hali bog'chada mana bu bu ne'matjon bu ham plus beshga o'qiydi Bu ham maktabga chiqadi bu maktabga hasan husai ham bu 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 o'tirgan nevaramiz ham uch o'g'il eng kenjasi qiz krulibeshgao'qiyma matematikaga nihoyatda kuchli baraka topsin u matematikaga juda kuchli deb sizlarni yo'nalishinglarda kim ketadi endi xudo xohlasa endi kim biladi ko'ramizda endi mani mo'ljalim mana shuni o'qituvchi qilishga mo'ljal umr bersa yashasak buni o'qituvchi qilamiz xudo xohlasa ilohim xudo xohlasa sizlar qizlar nimaga bu og'ir kasbligini ko'rgansizlar bu juda i o'sha paytda hozir gapirib berdilar soat bir ikkigacha chiroq yoqib o'tirib dars qilinardi tayyorgarlik ko'rinardi sizlar shuni ko'rib ham aytgansizlar bu mehnat juda og'ir mehnat oyim ish qilrd biz yonlarida o'tirib dars qilaverardik birga biriga dars qilardik sizlar ham shu yigirma beshinchi maktabda o'qigansizlar hammamiz shu yerda bu qanaqa ota ham ona ham maktabda bo'lsa sizlar ham o'qisanglar manimcha o'zinglarni ancha tutib turardinglarda unaqa futbolga qochib ketish ham aka bo'lmasdi chunki gap tegib qolishi mumkin edi albatta ramkada ramka qanaqa bo'lgan katta bo'lganmi yok kichkinami yo'q endi hammasi siqqan qilib unaqa nima bo'lmaganmizu lekin to'g'ri endi baribir o'qituvchini bolalari bo'lganmiz biz baba o'rnak bo'lishimiz kerak bo'lgan sinflarda maktab paytida sizlar dars dars qilayotganinglarda bahoga ham e'tibor qararmidinglar ota onamni yuzini yerga qaratmay balki ha u narsa baba sinfimizda o'qituvchini bolalari degan nomimiz bo'lganku dadam mana zam direktor bo'lganlar necha yil deb anadeodan dars berganlar sinf oldi bo'lishga harakat qilganmizda o'zimiz ustimizda ishlaganmiz ish qilib yomon baho olmaslikka harakat qilganmiz kim qaytiq qo'lroq bo'lgan onaxonmi yo otaxonmi dadam dadangizдa dadam qattiq qo'l bo'lganlar hozirchi hozir ham eng yumsoqlari o'zlari bo'lsalar kerak h hozir ham baribir nevaralarga nisbatan nevaralarga nisbatan yo'q hozir baribir dadam ua boshliqlari uyimizda endi katta nimalari nima maslahat kerak bo'lsa dadamga maslahat qilib man hozir yoshlar kelgandan foydalanib bu suratni ko'rganmisizlar ha hammanglar ko'rganmisizlar mana bubola bolalar ko'rishmagan bo'lsa kerak man ko'rmaganman ko'rmaganmisan ko'rsatuvimiz bahonasida bu o'zi endichiqdi kim bulardoyiyo'q taniydi taniydi qarang qarigan bo'lsa ham o'zligi shunday ko'rinib manimcha o'zgarmaganlar o'zgarishmagan o'zgarishmagan qarang shu paytda ham yuzlari tiniq yorug hozir ham xuddi shunaqa hozir bundan da chiroylilar to'y bo'y 67 yettinchi yillar bu 56 yil bo'lib shu suratga 56 yil ellik olti yil hozir bundan ham chiroyli o'tirishibdi albatta albatta fayzli Hozir mana bejiz sizlarni oldinglarda to'yi eslamadik hozir qilayotgan to'ylarga ham havas qilaylik mayli lekin me'yorini bilishga ham mana shu odamlarning to'ylari ham bir bahona bo'ladi-da. Unaqa ortiqcha dabdaba bo'lmagan lekin yurakdan bo'lganda shuning uchun mana ellik olti yildan beri yashashyapti xudo xohlasa yuz yil ham birga yashashsin Amin. amin umrlari uzoq bo'lsin to'yi hozir esladilar haligi qizil to'y bo'lgan sizlar bilasizlar qizil to'y man har doim shu uchrashuvda aytib beraman shu sovet paytida bo'lganda qizil to'y bo'lgandi kelin kuyov yonma yon o'tirishgan bo'lganda buni qizil to'y deyilardi hozir endi Moda bo'lib ketgan uchun bu oddiy holat hisoblanadi mashinada qaysi mashinada kelgansiz oyi mashinangiz qanaqa edi yo moskvichm moskvichdami katta bo'lgan ekanman unda man nimaga aytyapman hozir bir besh oltita mashinani qilib bekitib olib yurishadi u asos emas asosiy unaqa bo'lmagan u paytda bitta moskvichmi jiguli mashina borardi o'shandan kelaveraredi yani endi oltmish yettinchi yil bo'lsa bu moskvichda bo'lgan davrda jiguli yetmishinchi yilladan bosh jiguli moskvichlar edida o'sha paytda a hozir aytib berdiz doda aytdilarki yo'ldan toshkentga o'qivchiga o'qishga borganlar o'qivchida o'qigansizku toshkentda turganmisiz yoki yotoqxonada yashaganmisiz ha yotoqxonada ha yotoqxonada yashagan ekan agar ko'p gapirib gapiri ayting yotoqxonada yotganmizda mana o'qiydigan joy ham yotoqxona ham bitta joyda bo'lgan и bitta kichkina eshikcha bo'larda u yerda maktablarda hozir mana qorovulxona deydiyu o'shanaqa joy bo'lganda bir chol amaki turar edilar biza ko'chaga chiqib ketayotganda qayoqqa ketyapsan aytardik palonjoyga qachon kelasan ana shu paytda endi xuddi ular bizaga otamiz onamizdek bo'lgan bizaga bejo har qatlar yurishga ruxsat berishmagan Hatto mana shanba kuni uyga ketib odiqda odixda da direktor nomiga ariza yozardi ketyapman shu kuni kelaman deb o'sha amakiga tashlab ketar edik keyin kelganda ha keldingmi bolam ana kirib nima qilaver derdilar o'sha joyda o'qirdik o'sha joyda yotib nima qilganmiz eski odamlarda bular qarang biz uch mahal uch mahal ovqatlanganmiz o'sha yerda yaxshi ekan keyin yana olti so'm stipendiya ham berar <laughs> edi nechi pul <laughs> necha pul olti so'm ariz eshitib kulib turishdi olti so'm ham pulmi dedi voy u paytda olti so'm ham pul edida juda katta pul hisoblangan o'sha bir oyda bir marta olti so'm stipendiya olar edik endi u paytga ham olti so'm unaqancha katta emas ediku lekin xudoga shukur deb uni ham har birini tiyinini hisob kitob qilib tramvayda to'rt tiyin besh tiyin avtobusdo'n tiyin shunaqa bilan yurar edikda shuning uchun o'sha olti so'm endi aytmoqchimanki <imrs> mana <Yup. po> bizarni ovqatlanganmiz yotoqda yotganbiza yana olti so'm stipendiya ham olganmiz davlat hisobidan davlat hisobidan berilgan shunaqa nim o'qituvchilarni tayyorlash juda katta e'tibor qaratilganda a hozir xudoga shukur qaytib keldi shu zamon yana e'tibor o'qituvchilarga juda katta xudo xohlasa l bo'lsi kim yana bolalardan gapirmoqchi nevaralardanmi hozir farzandlaringizdan so'ray qolaylik kim gapirmoqchi bo'lsa yoshlikdagi eng yorqin xotiralarni bir eslaylik iltimos biza yoshligimizda endi mehnat ham qilganmiz o'qiganmiz ham dam olish bog'lariga <laughs> olib borardilar borardilarda dadam кaчел uchamiz dea yo'q derdilarda nimaga yiqilib tushasanlardb bizni ehtiyot qilardilar qilardilarda shu paytda asla xafa bo'lar lekin nima desak olib berardilar berardilarda hech ham yo'q demaganlarda onam ham o'qituvchi bo'lgan, ham tikardilar hammamiz bir xil qilib ko'ylak tikib berardilarda bir xil qilib tikib berardilar oyi siz olib boring parkka siz olib boring dadam kachala o'chiringlar deb har hasha qilardik asosan -as shu to'qqizinchi maylarda <laughs> hammamizga bir xil ko'ynik anaqalar <laughs> hammasini qilib berishgan onajon tikib berardilar onajon tikib berardilar dadam olib berardilar ishqilib yoshligimiz juda yam yaxshi o'tgan ha ishqilib nima desak hech kimdan kam qilmay o'stirishgan ota onami shu darajaga yetganmiz bizni tomoshabinlar ko'rib turgan bo'lsa parkka olib borgan ekanlar biza hozir bolalarni o'zi parkka borib kelyaptiku deydi u paytda shunaqa edi mashinalar yo'q edi metro bo'lmasdi faqat bayram paytlarida olib chiqilardi keyin esdan chiqarmanglar bu hudud savxoz hududi bo'lgan uni o'ziga bu yerda faqat mehnat bo'lganda nah, nah. ertalabdan nah, uh. kechgacha -ke -ke mehnat qurt ham boqqanmizda qurt ham boqilganb qurtan boqilgan endi davlat qurtdan berardi paxtaga olib chiqarmidi paxtaga paxtaga bir yarim oy paxtada yurardim man o'zim bolalarni olib borardim paxtaga siz ketardingiz onaxon qolardilar bular otdix kuni borishardi o'shanda o'qituvchilarni otdix kuni olib borilardi bir kunga bir kunga bayram bo'lsa отдыx bo'lsa ayollarni ham olib ketar paxtaga olib ketdilar edi ingliz ketakolxozda bo'lganmiz besh yil o'quvchilar bilan tushgand oqo'nd hozir siz aytib turganingizda rejissyorimiz bu narsani chiroyli qilib ko'rsatib beradi ko'ylaklar qanaqa bo'lgan man hozir qizlarga ko'ylaklar bo'lgan atlas bo'lardi atlasa atlas moda moda e qizil chiti ciichita ham tikib berardilar bir xil qilib a hozir qolmaganmi bu ko'ylakla yo'qtiib berardlar maktabga a bu yerda fartuga borardinglar o'sha paytda qizil galstuk taqib oq fartu jigar ham fartu bo'lardi qishda jigar kiyilardi shaharda shaharda ko'pchilik uni sotib olardi Bizga onam tayyorlab berdi hammasini onam tikib beradi shunaqa shunaqa mana qo'yiluv tomonlarda keyin shu eski eski mahallada bitta uyda chevar bo'ladi, shu tikib berardia biz ham qo'l mashinamiz bo'laredi onamlar tikib beradilar hammamizga bir xil qilib biz ham asosiy vazifasi mana shunday insonlarni ko'rsatish mana shunday odamlar bor 56 yil bo'pti, mana yaqinda agar 67 yettinchi yil bo'lsa 56 olti yil bo'ladiku xudo Xo'lasa ziyoda bo'lsin bardavom bo'lsin lekin bir tekis bo'lmaydi chunki sabr bo'lishi kerakda mana paxtaga ketiladi boshqa narsa bo'ladi qaysidir paytda sovuq bo'lib qoladi qaysidir paytda issiq bo'ladi har xil sabr qilganlar uchun mana hozir shu katta davrada o'tiribmizda ko'rsatuvimizni asosiy vazifasi shularni ko'rsatib berish sabr qilganlar hamda yoshlarga tarbiya bu ham u mahallaga chaqirib gapirish bu yaxshi mana nuroniy bo'lib ham tushuntirayotganlari ko'rganda ham boshqacha bo'ladida de. demak sabr qilish kerak ekan va niyat qilib duo qilib o'tirishsa shularga yoshiga yetib shunaqa uvali juvoli bo'lib yuraylik o'zi piо davlat deymiz ko'rsatuvni birinchi nomini uvaliy juvaliy demoqchi edik lekin bu xalq tilida bo'lib ketgani uchun sal badiiy tilga aylantirgandik keling keling doda keling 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 toeling biz sizani poylab o'tirimiz gap bilan ovora bo'lib esdan ham chiqib ketdi kelingoo o'tvo baxtiyor keling bola o'tirib olinglar o'tiringlar ha mana bu uy kuyovi shu yerdaha kuyov bilan ota onalarni esladik joylari jannatda bo'lsin onaxonni ota onalarini esladik o'zlar o'zlarini yoshliklarini bu paytniku sizlar yaxshi bilasizlar to'ylarni ham esladik esladika xudo xohlasa nasib qilsin sizlarni ham uylaringizda shunaqa xizmat qilish bizlarga hozir esladik o'qituvchilar bo'lib ishlaganlarini buyuk kasbda juda sabr bilan ishlashgan ekan rahmat sizlarga man yonlarda turib berganilarga hozir agar sizlarni onaxonni avlodlarini ajdodlarini hammasini eslaydigan bo'lsak ayyapmanku bitta mahalla to'lib ketadi bir birigldan navaralarni ham tanimasanglar kerak bir birini ko'chada o'tib ketganda salom berib ketadi yaxshi bola ekan kim salom berib ketdi desa ko'payib ketdida to'g'ri kim nima demoqchi j o'tiribmiz nima desam shuuvch kek bu anavi kinoga o'xshamaylik On qo'limni ko'tarsam chapay chalasizlar mahallani peru deymiz keyinman buyuk odam ekanlar deymizda biza buyuk deganda haligi juda ko'p haligi dunyo tanigan deb o'ylaymiz aslida mahallani buyuk odamlari shularda shuncha odamga dars berishgan ota onalar ikkalovligisi shuncha farzandlar <laughs> nevaralarni katta qilishyapti sizlar <laughs> bilan yonma <laughs> yon turishibdi sizlarni ham nevaranglarga dars beradilarda bular <laughs> albatta hayotda darslarni berishadi o'zimizga ham dars berganlargmilar urushmaganmiar yaxshi bola bo'lgan deganlar lekin hamma gap uyda gapirardilar man hozir onaxonga aytayotgandim sarimsoqov deb turg'izganlarida o'g'illari turardilar sizlarni ham shunaqa turg'izarmilar endi nima deydi o'qituvchi bilib mundoq qarab ko'radida to'g'ri keldada gapiradi psixologlar kerakmi o'qitganlar rus tilidan ko'p bo'lmasam ozgina bo'lsa ham to'g'rimi dvoynoy ustoz ekanlar dars berganlar bizarni o'zimiz o'sha yetmish ikki baholar nechchi bo'lgan baholar nechi bo'lgan to'g'risini aytsam uch to'rt beshga o'qiganman co rus tilidan bo'lgan ham bo'lgan bo'lgan bo'lganrost gapigan hamma hamma fandn olish kerak bo'lganda lekin ikki yo'q ikki yo'q Ya bir marta bo'lgan buni aytib bo'lmay Men aytmaylik mayli u u arxivlar yo'qolib ketgan rahmat dada, mazza qildik yaxshi mana chaqirib oldik eslaganingizga rahmat hozir bo'lmasa bu ham tarixda man iltimos qilamiz ko'proq ko'rsataylik mana mana shu ikkala bunisi katta bunisi kichkina toir zoir rahmatli dodam oxirgi kunlarda yotgan joylarda meni chaqirib o'g'lim mana sening mana ikkita ukang sanga shu topshiriq mani necha kun yashayman olloh biladi shularni uylantirasan buni chiqarasan deb vasiyatnoma qilganlar bu hali mani ongimdan hech ketgan emas ketmaydi ham negaki otamizni vasiyatini bajarishimiz shart bo'lgan bo'lmasa mana birga bo'lganmiz shuning uchun bu biz jad yaxshi bir anaqa qilishimiz mumkin lekin bu ikkalovini bir kunda sovchi bo'lib yurib ikkita kelinni aziza bilan kamolani bir kunda ikkalovini bir kunda uylantirganmiz mana bu sadir ziyoiddinovlar deganlarni hammasi mana o'sha paytda olib kelgan endi bor bo'lgani uchun aytyapmanda bularni to'ylari ham va undan keyingi mana hayotlari ham hozir endi biza yashab katta bo'lgan joyda mana bu ukam qolgan bu ukamizga joy olib u o'zi chiqib ketgan bolalar bilan turadi eng kattamiz aa mana bu yerda turishadi endi kattamiz o'tib ketgan man shu yana behad xursandman shu otamni qilgan vasiyatini barchasini olloh oldida mana bajardim ko'nglim to'q vasiyatni bajarish bu har bir erkakka tushgan vaziyatni bajarish bolan shart negaki borganda shuni so'ralarkan man demoqchimanki shu hammasi o'tirganlar ham hammaligi ham otani onani hurmat qilish ota onani aytganini qilish ota onani qilgan vasiyatini bajarish yelkamizdagi yuk bu bajarishimiz shart <laughs> man mana behad xursandman yonimizda o'tiribdi mana bular ham xursand mana hammasi mana buva bo'lgan buvi bo'lgan mana yaqinda mana nevaralik kelin o'ladi xudo xohlasa mana yaqin uch to'rt kun qoldi <laughs> ana shunaqa gap rahmat buyam mana eng kenja qizimizni kuyovimiz bo'ladi eng kenja davlat davlatda ancha yil ishlab hozir nafaqadalar hozir yana bir joyda ishlayaptilar bu gapirgan qizimizni turmush o'rtog'i salomat bo'ling eng kenja erkatoylarimizda otlari baxtiyor hayotlari ham baxtiyor bo'lsin deb yuribmiz biza ham Amin, amin. shunaqa bo'lsin rahmat katta rahmat mana endi yakunlasak bo'ladi man hamma ishlar bajarildi katta rahmat hurmatli tomoshabinlar biz mahallaning piru badavlat loyihasi sergeli tumani xonobod mahallasida sarimsoqovlarning Fazli xonadonida mehmon bo'ldik oddiy <rium> qilib aytganda mazza qildikg metro yaqin metro tushdi xudoga shukur metro yaqin bo'lgandan keyin keldi ketdi qilish ham juda osonlashib qoldi faqat doda bilan onaxonni qarindoshlari emas boshqalar ham agar yo'linglar tushib qoladigan bo'lsa kelsanglar shu odamlarni duosini olsanglar juda yam yaxshi bo'ladi biz bugun juda ham xursandmiz baxtlimiz shu insonlarni duosini olib ketganimizdan hammamizga nasib qilsin shularga o'xshab yashab yurish buning uchun esa ehtiyot esayo xayr salomat bo'ling